Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari, My Farms kanalimiz ashaddiy obunachilari, sizlar bilan kanal admini Nuriddin. Hammalaringizga xayrli kun. Bugun biza xo'sh dam olishga kelganmiz. Tingburger dagi ishchilar buni yaqinlar bilan kelganmiz. Sarmishsoyga keldik. Navoiydagi sizlarga Nuroton yo'lida. Sizlarga bugun vlog ko'rinishida bo'ladi. Yaxshi joylar ham, manzarali joylarni ko'rsataman. Tabiat ko'rib tursalar, atak sarg'aygan ko'p joy. Ko'klam, o'sha may yaqinlashib qoldi. Ko'klam faqat mana shu yerlarda, u adirlarda, tog'larda, etaglarda kamroq. Plansda chiqib vlog qilamiz. Bu yoqda g'ozlari, o'daylari bor ekan. O'shalarni ham sizlarga bir qator ko'rsatib, video orasida yana ma'lumotli video ham bo'ladi, xudo xolasa. Ko'ringlar, qiziq bo'lsa agar qo'llab-quvvatlab turinglar. Like, comment, ardam keting. Sarmishsoy darasi. Xayrli kun hammaga o'rtoqlar. Yana bir bor videoni, vlogni boshladim. Tavakkaliga ketaveraman. Bu yoqdan hamma jo'ralar, og'aynilar, ko'kalar hammasi bu yoqdan. Bir mashina bo'lib kelganmiz. Manzaralarni bir ko'rsatay sizlarga. Bizada Buxoroda, G'ijdonda 2 kundan buyon bir antiqa shamol bo'layotdi. Shu changga menda allergiya bo'lgani uchun ozgina burunlar bitgan. Atak bu yoqda normal ob-havo. Qushlar sayrab turib qaranglar. Bu yoqda nima qilarman, krantlar, bilmadim. Sarmishsoyga kirgishlaringiz bilan yo'l 2 bo'linar ekan. Atak kiraverishlaringizga kuchuklar ham bor ekan, buni qaranglar. Hozir mana ushlasam endi yaxshi kuchukka o'xshayapti, faqat o'ynaydi-da, yosh kuchuk ekan. O'ynashga prosta qo'ldirasi o'g'iladi o'zi bu. Atay menga sherik bo'ldi. Lekin qanaqa parodorligini o'zlari yozasizlar, bilmadim. Qanaqa parodor, lekin tumshuqlari, oyoqlari, panchalari katta-katta ekan. To'g'rislar ham bormi deyman, to'g'rislar ham o'zi chiqyapti. Atak ko'rsataman video davomida. Ham qaranglar, pastda parnikchalar ham qo'yibdi. Parnik nima bu? Shunga o'xshash. Bobik. Bobik. Ba. Bobik. Bobik mana sherik. Aylanishga. Qaranglar. Atak qaranglar, tog'larning orasida shunaqa joylar. Zo'r. Mana shunaqa joylarga kirib, aylanib yurishni qiziqaman. Shu ilon nimasi bo'ldi. Agar burnim bitib, bir gapirishim yo'q, ozgina o'zgarish bo'lsa, xafa bo'lmaysizlar. Iloji yo'q. Videoni ko'p joyini qirqmasdan qo'yaman. Gap kelmagan joylariga muto'g'ri gapirgan bo'lsam uzr. Bobik. Itim bo'lsa, xohlarim shunaqa itim bo'lishini. O'zimni uyda mushugim bor. Bizada pishay deyiladi. O'zim yaxshi ko'raman, lekin bor. Mana shunaqa kuchugingiz bo'lsa yaxshi, lekin bunga qaraydigan odam kerak. Lekin mana bular yaxshi, bu yerdagi itlar o'rtoqlashib ketaverar ekan. Turadigan joylar bor ekan. Sarmishsoyni ko'rmaganlar uchun video rolik. Taxmin tavakkal ketib boryapman. Qarang, boshqacha qushlar ham bor ekan. Katlikka o'xshatdimmi deyman-da, uchib ketishdi. Bobik.
Bobik parodasini qara, oyoqlari ham katta ekan buni. Ro'shay. Shunaqa. Xo'p. O'zi shunaqa joyda tasavvur qilgandim. Atak sharshara bo'lsa, bundan afzal. Balkim bo'lishi mumkin, oldindan men bilmayman. Bu yoqlarda kelmaganman oldin. Sarmistoy kelmaganman. O'zi birgalikda yuraymiz. Где-то 1,5 kilometrmi, 2 kilometrlar yurib ko'ramiz atrofda. O'zi o'ralgan joy ekan. Xo'sh, Sarmistoyga kiraverishlarida bitta post bor dedim. U yerda pul oldi, bilmadim nimaga pul oldi bular. Chek pul oldi. Yana sizlar ham kelsangizlar agar, sizlar maslahat, unaqa odam boshiga pul berib o'tirmaylar. Biza nech pul berdik? 20 ming berdik, kirdik. Biza 4 kishi, 5 kishi bo'lib kelganmiz. 20 ming deb kirdik. Bu yoqqa kirganlardan keyin ham joy uchun atak pul to'laysizlar. Keyin yana kirganlaringizdan keyin putyovkang qani, unaqa, bunaqa deb yuradi. Atak 10 ming so'm berdik. Xo'p. Bobik ham men bilan polni sarguzashtlarda. Nima deylaysizlar, men shu yerga tushsam hozir. Men shu pastga tushib ko'raman. Keyin sakra o'tishim kerak. Naryoqqa. Hop. Qaranglar, bu yerlarda o'tirib, gulxancha yoqib. Bobik o'tib bilaman. Bobik o'tib bilasanmi? Qani? Oh, молодец. Bobik, молодец, Bobik. O'tib bilarkan, turish. O, mana manzara. Вот это поворот, deydi. Bu nima kerak? Musurda, hamma joy musur. Shunaqa ko'rinishda. Hayga kelsangizlar. Mana bunaqa joylarda ilon bo'ladi, ehtiyot bo'lish kerak. Bilaman. Lekin men kirib boryapman. Ilon bo'lsa-ga, balki videoga ham tushib qolar. Odam chaqmasa bo'ldi. Xuddi Amazonga tushib qolganda, qaranglar. Mazzami? Endi tasavvur qilinglar, tropik changalzorlar Janubiy Amerikalarda bundan ham battarda. Bobik. Молодец ekan bu. Orqa men bilan birga. Bu nima ekan bu? Necha ming yillik daraxtmi bu? Nima daraxt ekan bu? Xo'sh. Bargidan tolga o'xshatyapman. Bargidan. Mana bilmadim nima daraxtligi. Zo'r ekan, ko'rlar. Shokir akani videosini chiqarganim oxirgi tovushlar haqida. Yana bitta video bor. Bu videodan keyin chiqadi, g'ozlar haqida video bor. Bu videodan keyin chiqadi u. Nima deylaysiz? Men shu yerdan bu tomonga qarab o'tsam hozir. Bobik o'tib bilarkanmi? O'taymi? Nima deb o'ylaysiz? Ko'tarish aniq. Tushib ketsam, lekin dabdala bo'lar. Bu yo'q o'zi ataylab qo'yilganmi deyman bu daraxt. Ataylab yiqitilgan. Yo'q. O'tib bilar. Ye, suvlay kirdi Bobik. Onasini ham men yiqildim mana. Men sirpam ketdim. Atak normal.
Qirqmasdan qo'yaman videoni. Umuman. Bobikka qarang mana o'zim sapaman. Hatto balandligi ham tik ekanda. Qani? Chiqib olasanmi? Ular qiynalmaydi ular. Ko'kkan ekan mana bu yerlarda. Lekin bitta minus tomoni nima yo'q ekanda, svez yo'q ekan bu yerda. Internet ishlata olmas ekansizlar. Bitta normal chiqib oldim. Bu yo'qlar уже qanaqadir yopiqlik zdaniylar. Atak orqa qara. Qaytib boraveraylikchi. Sheriklarning oldiga nima bo'ladi? Xo'p, kanalimizda oldindan kuzatayotganlar bo'lsa-ga bittadan like bosib qo'yinglar, yangilar kuzatayotganlar obuna tugmachasini bosib qo'ysangizlar, kanalimizda rivojiga o'z hissalarni qo'shgan bo'lasizlar. Krossovkamni ipi chiqib ketdi. Shuni tiqoldim. Tem normal. Hormay. Bobik vafodormi yo'qmi qani bilamiz. Ikkilanyapti. Bobik. Bobik vafodor chiqdi-ku. Bobikmi bu? Tuzlikmi bu? Nima bu? Nomi qanaqa nomlar qizlar o'zlari agar kuchuklar, itlar bo'lsa agar. Men o'sha mushugim bor. Juba ismi. Juba deb qo'yganman. Oldimga bitta xo'sh. Parodasini bilmayman. Men itim bo'lar yoshligimda. Xo'sh, dumlar bunday dekorativni. O'zi ham bir erkak kuchukcha edi. Baquvvat edi lekin. Nomi Zeus edi. Zeus deb qo'ygan. Zeus deb chaqirsam yugurib keladi oldimga. Lekin odamlarni tishlaydigan bo'lib ketgan. Yoshligidan o'sha ko'p ushlayversangizlar agar shunaqa bo'lar ekan. Men o'zim tajribamni kelib aytyapman-da. Agar shunaqa videolar qiziq bo'layotgan bo'lsa agar yoz qoldiringlar. Mana shunaqa videolar ham orada chiqsin deb o'zlaringiz fikrlaringizni bildirsangizlar, o'shanga qarab manzarali joylarga borgan paytda o'zim bir ko'chada sayr qilgan paytlarimni vlog qilaman. Chunki men o'zim ham kuzataman shunaqa vlog qilib yuradigan bir ikkita blogerlar bor, lekin ular nima deydi? Boshqa davlatlarda. Chunki boshqa davlat qiziqroq meni nazarimda o'zimga. Lekin o'zimizda ham mana shunaqa manzarasi chiroyli joylar juda ham ko'p ekan. O'zbekistonda mana Surxondaryo, Qashqadaryoda juda ham zo'r joylar bor ekan, bilmagan ekanman. Hatak shu yil borib bilamanmi, yo'qmi bilmadim. Planlarda yo'q-u, lekin men bu yerga kelish bir marta bo'lsa ham dam olishga chiqish bor edi planga. Yaqinda o'z o'qish boshlanadi. Shundan oldin o'zi shu akamlar bilan maslahatlashib chiqaylik bir aylanishga degandim. Yo'q demadilar, bugun mana tashkillashtirib oldik. Bilan yo'lga chiqqanimiz. Bizda endi bu yerga kelishga 2 soatlab vaqt ketdik. Yarim soat desam bo'ladi. Tak, mana archalar ichiga kirib ko'rsangizlar, o'rmonga tushib qolgandek bo'lasizlar. Lekin mana bu atmosferani buzatdim. Mana tabiatga qaragan paytlar shu mamlaqa bo'lsa, shu odamzoddan bir odamzod ishlab chiqargan bir narsa ko'rinmasa, masalan, mana bunaqa plastik yoki mana bunaqa etik, u yoqda turib tashgacha mana bunaqa ekskavator uzoqda ko'rinmasa, shunaqa narsalar masa qiladi odam. Men qirda ustiga chiqaman hozir. Bobik, ketdik tepaga. Gapga ham tushunayotgan bu.
Молодец lekin, gapga tushunarkan. Tepaga chiqib ko'ramiz hozir. Tepadan sizlarga mana bir atrof ko'rsatay ha. Hozir bitta pauza qilaman, tepadan video bo'ladi. Yarmigacha bir balo qilib chiqdim. Qancha balandlikka qarab chiqib ketaversangizlar, shuncha bosim bo'laveradi. Bu narsani men geografiyadan o'qiganman. Lekin diqqankani ochishga juda ham zo'r yordam beradi-da bu. Lekin bu yerda bosim kuchliroq, sababi magnitni maydoni juda kuchli ekan. Mashinani neytralga qo'ydim. O'shanda ham mashina tortdi. O'zini tortish kuchimni. Bu yerdan quylar yurgan, cho'ponlar yurgan bu yerda, aniq. Chunki quydan qiylar yotibdi. Mana sen aytaman, quydi qiydi. Ushladim. Charchadi Bobigam. Bobik charchadi. Hatay bu yoqqa chiqish. Ne stoyt? Mana Sarmishsoy darasini o'sha postidan kirganlaringizdan chap tomoni mana shunaqa ko'rinishda. Mana shu yerdan joy sotib olish mana shu yerdan boshlanadi. Pul to'lash. Men ozroq yerga o'tiray qani nima bo'ladi? Bobik. Qalaysan? Üzülmüsən? Ma. Bobik. Yo, molodis ekanda bu. Yopishma, ustim biraz oqilasan, kuspirish bile. Bobikjon. Ungaraylar yopishishini. Charchadi. Mana yoshda bu. Hatay paroda zo'r ekan. Молодец. Ungaraylar behmot. Mana bu nimasi bu? Yelkasi kattaligi. Katta paroda bo'ladi-da bu. Hatay zo'r ekan. Menga yoqdi. Begona siramas ekanda. Hitler o'xshab o'tirmas ekan. Qo'llam yala yotdi. Endi yuvamiz, endi qo'lli iloji yo'q. Shunaqa ko'rinishda. Sarmishsoy darasi. Mana shunaqa hamrohlaringiz bo'lsa maza qilar ekansizlar lekin. Hatay. O'n qaraylar. Aqlligini buni. Mana bu yerda qanaqadir bir bino qurilyapti. Shu kelayotgan muxlis deyman. Mehmonlarga, turistlar uchun bo'lish kerak. Qaysi tadbirkor quryapti-da shuni. Mana bu qaranglar. Bobik, qanday tushamiz? Bobik, qanday tushamiz? Bu ya bekor chiqdim deyapti-da. Bosim kuchli ekan bu yerda. Agar xo'sh, qoni bosimi baland kishilar bo'lsa, zalinasi ko'tarishi mumkin. Chunki magnitni bir nimasi, polyasi kattaroq. Odamga sezilyapti-da. Sarmishsoy darasida yana videoni davom ettiramiz. Sizlarga ko'rsataman dedim. Mana bu yerda hayvonot olami bor ekan. Zo'r ekzotika. Tovuslar bor ekan indiyskiy. Yo'llarni qaranglar, rangchalari chiroyliligi bilan. Zotdan yana bu yerda zoti har xil. Tak. Kaptarlar bor ekan, tovuslar. Sesarka ham bor ekan ichkari. Kichkina quyonchalar bor ekan.
Tovus mana uch. Biladi mana tovuslar. Atay. Sesarkalar, yo'llar birga. Qaranglar, tovuslar ham birga. Bu ikkovi ham erkak. Nargis urg'ochi sesarkan. Mana shunisi bu sesarkani ajratib olish tojidan keyin ovoz balandroq bo'ladi erkagi. Aslida o'z chiqarib yuradi. Afrikani yovvoyi tovuqlari bular. Mana Amerikani induklari. Erkagi induk bu. Mana tovus ovozi. Joltlari ham chiroyli bo'ladi. Mana qara quyonlar. Mana shunaqa rangdagilar rejilari chiroyli bo'ladi quyonlar. Bolachasi. Bu yerda quyon tez ko'payadi bunaqa joyga. Quyonlar qolib yashagan joylarni ko'rsatay. Tovus. Sesarka ozgina rashkchiroq bo'ladi, shuning uchun makiyonini himoya qilish uchun urush qilaveradi. Hozlarni ko'rsatay. Hozlar o'rdaklar ham bor ekan. Hoz tuxum tug'ishda yotibdi mana. Hozir erkagi buni himoya qilmoqchi bo'ladi har doim. Erkagi urg'ochisidan tuxumni yotibdi. Mana. Nari qochmaydi. Himoya qilishga urinadi har doim. Modasidan oldindan qochmaydi. Bularda tug'ma instinkt shunaqa. Hozlar pekinskiy o'rdaklar ham bor. Shunaqa Sarmistoyda ko'rsatish mumkin bo'lgan joylarda. Yaxshi. Yo'qmi emas. Biz mana bu yoqda joy sotib olganmiz. Mana bular. O'sha shashliklar, zakotovkalarni tayyorlash boshlayapti. Men esa bu yoqda yuribman, video olib. Ay bosh. YouTube'ga chiqasan sen ham. Ma'merlar ham bir chiroyli bo'lgan vaqtida, hozir endi ko'rib turibsizlar. Mana tovus dumini yo'ydi. Oldinroqdan borib video olay qani, qochadim yo'q. Dumini agar odamlarga bu yerda qatnov ko'p bo'lgani uchun, odam ko'p kelib ketgani uchun yopmasligi mumkin dumini. Ko'rsataman. Mana. Mana go'zallik sizlarga, go'zallik. Bu yerin bitta makiyoni bor ekan, to'g'ri. Bitta makiyoni bor ekan. Nar tepada turibdi. Previewga mana shunday qilib qo'yaymi? YouTube previewsiga nima deysizlar? Buni qilib qo'yaymi? Zo'r. Menga yoqdi. Endi u yog'ini yeb ichish ekansa. Muhammad aka, keling. Ishlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tinch, keling, choy qilamiz. Ana King Burger a'zolari bilan. King Burger qiroli, asoschisi.
Xo'sh, Shahzod aka. Yillar nima papti meni o'g'limman, tonimayman bular. Ha. Shahzod aka mana Salom alaykum. ko'mirchalarni taxlab, o'tinchalarni yoqib, ha? Sekin Pakayev. Yoz chillasi chapon. Yoz issiqni ko'rsatsa 60 gradus issiq. Ha, bratchka, toningni kelib bizga.